800 dolar, 1000 dolar deb bizani ishontirgan. Biz internetdan olganmiz, YouTube'dan olganmiz, gaplashganmiz, kelganmiz, biz ishondik shunga, aldanib qoldik. 800 dolar, 1000 dolar deb olib kelishgan. 800 dollarni, 1000 dollarni ham ko'rganimiz yo'q. Pasportlarimizni olib qo'yishdi Moskvada. Keldik avtobusda, bir avtobus bo'lib keldik. Senim, ukam keldik. Shunaq qilib boshqa veganlar ham bor edi biz bilan. Hammamiz pasportimizni Moskvada tushdik. Nikita degan, Nikita Sergeyevni olib qo'ydi, yig'ishtirib oldi. Rossiyaga, Moskvaga kelganimizdan keyin, undan keyin bizani общежитиеге joylashtirdi. Общежитиеде бир ой ёттик. 3-4 кундан кейин келганимиздан кейин, 3-4 кундан кейин келдик. 3-4 кундан кейин бизни докторга алып барып, медосмотрдан өткөздү. Медосмотрдан өттүк биз. Кан тапшырыш, анализ тапшырдык. Полный нимага өтөбүз медосмотрдан дегенимизде, уну патент кылып беребиз силерге деди. Ошондо уже паспортумузду алып коюшканды. Медосмотрдан өттүк, кейин 3 күн 4 күндөн кийин регистрация берди бизге. Кулумузга регистрация кылынган общежитиеге. Бир ай ошто яттык. Ев ичарымызга улап пул ташап берди. Синим поварлык кылды ошто. Бир ай иштеди ошто. Кейин оттан 3 күн 4 күндөн кийин көчө деген болдук. Башка общежитиеге алып келишти бизни. Бардак. Ну уже семени бардаги уже да беледи. Келганимиз ошто аёллар барды, ар кыл аёллар ошто иштеп отурду, балыкта иштеп жүргөндөр. Ошолордун алдыга тыгып ташады бизни. Ошото жашадык. 3-4 күндөн кийин балыкка чыктым мен денге. 4 күн денге чыктым, 2 күн өчкө чыктым. Шуна кып дашы болсо чыкмадым, иштей алмадым, чүнкү кесел болуп калдым. Haligacha kasalman, mazam yo'q. Chunki sog'i o'tib ketdi mana. Konsener yo'qoldi, o'tdi. Suv edi. Keyin biz menga 1000 so'm pul berdi avans. 1000 so'm dedi, avans chiqdi dedi. 1000 so'm berib rasmga olib, ular jo'natdi Alekseyga. Keyin pasportimizni qachon berasan? Alexey desek, Alexey aytdi 14 kun ishlasang beraman dedi. Bo'lmasa dogovorni buzing degan bitta qog'ozga qo'l qo'ydirishdi. Bitta qog'oz kelganimizda bitta qog'ozga qo'l qo'ydirishdi. U qog'ozda dogovorni buzing dedi chiqib ketganimdan keyin. Mani pasportimni men boshqa ishxonaga o'tib ketdim. O'shda общежитиеде bitta xorazmlik qiz bordi, Sevinch degan. O'shalar poyezd yo'lda uborka qilar ekan. O'shalar bilan uborkaga chiqdimda pasportimni ular Alekseydan oldim. Zagran pasportimni, ko'k pasportim qolib ketdi. Ko'k pasportim so'rashsam pul so'rashdi mendan 20 ming. Men 20 ming pul top bera olmadim. Nega? Hozir meni zagran pasportim o'sha xorazmlik bolada общежитиеде. O'sha bolada. O'shancha hozir sinimiga ulada. Bir oy ishlagan oyligini bermadi, ham oyligidan bosib qoling, pasportiga dokumentini qaytarib bering degandik, yo'q. Bizdan alohida pul 20 ming, 25 ming pul so'rayapti. Shunaqa baldanib qoldik biz. Iltimos yordam qiling, bizni dokumentlarimizni. Bir oy vaqtimiz o'tib ketdi. Hech yerga ishga kira olmadik, chastni ishda ishladik, mana bu yoqqa keldik. Bo'tdan boshqa joy u общежитиеден chiqib boshqa общежитиеге keldik. O'sha baliqdagi kelgan qizlar bu yoqqa chaqirdi, bu yoqda kunda ish bor bazada deb chaqirdi, keldik. 6000 berib kvartiraga yashayapmiz. Prosta dokumentimizni ola olmayapmiz. Yig'a olmayapmiz biz. Kvartiraga beramizmi? Produkti qilamizmi? Dokument olamizmi? Dokumentimiz har yoqda yotibdi. Ololmayapmiz, biz aldanib qoldik. Biz bilmagan edik, uchta bebular
biz onu satıb alışını bilmagandik. Çünki tamojnida bizə 400 min pul verdi yeb içərimizga. Rossiyanın yarım beləyə ham kelmasdan tugadı o 400 min pul. Uyoqqa och nahor keldik biz. Endi yeb içər yol qaram desa unaqa darajada bo'lishi mumkin emas. Shuncha biz bo'ynimizga shuncha pul qo'shib qo'yibdi hozir. Bular kundan-kunga 20 000, 25 000 deb ustma-ust qo'shibdi. Ko'k pasportga alohida 20 000 so'rayapti, zayron pasportga alohida 20 000 so'rayapti. Hech unaqa bo'lishi mumkin emas deb hamma aytishyapti. Iltimos yordam qiling, bizaga yordam qiling. Dokumentlarimiz olib bering, oyliklarimiz olib bering. Bir oylik umrim o'tib ketdi shu baliqda. Bir oy yurdim o'shada o'xshab yetadi qamalib yashadi. Ichaqa chiqarishmadi. Endi o'g'il bola podrabotkaga chiqib ishlab keldi. Erkaklar lekin ayollarni ichaqa chiqarmadi. Singlim ishladi, pulini ola olmadi, oyligini so'radi, bermadi. Yo bo'lmasa o'shanga yotqizib pasportimni ber dedi, unga ko'nmadi. Bizdan boshqa narsa talab qilib, pul talab qilyapti. Biz u pulni topa olmaymiz, bera olmaymiz unga. Chunki mana uylisida surogimizdan bitadi, biz chiqib ketishimiz kerak, chiqa olmayapmiz, keta olmayapmiz. O'sha bir oylik umrimmi, bir oy umrimni yedi o'sha yerda. Baliqchi ichida pastki bir oy umrim o'tdi. Meda smotr qilib, patent qilaman, u qilaman, bu qilaman deb aldashdi bizdan. Hech bo'lmasa, bir oy umrim o'tgan uchun o'sha yerda quri vaqtim o'tib, bizda kimet yurganim uchun o'shaniga pul to'lasin u Aleksey bilan Nikita. Charchadim men uje. Kasal bo'ldim shu yerlarda yurib. Umrimda unaqa sotilib ketishimni bilmagandim. To'g'risida, men sotilib ketaman deb hech o'ylamaganim, hech kimga taklifim bergan emasman shu paytgacha. Qanday aldanib qoldim bilmayman o'zini. Biz shu internetdan ko'rib kelib, ishonib aldandik deb. Toshkentda Chilonzorda anaqa Arujan bilan Mahliyo degan qiz, navoiylik qiz ekan, o'shalar bizni ishontirib qo'ydi, aldadi. Unaq qiladi, bunaq. Telefon qildim unga, pasportim bermayapti. U desam, "Ol, berasiz, beradi" deb aldab anaq qildi. Ularni firmasi ham yo'q ekan o'zi. Qandaydir gasensiyaga pul to'lab, odamlarni yig'ib jo'natib yuborish ekan maqsad. Shunaqa qilib qancha odamlarni jo'natib yuborgan ekan, qancha odamlarni sotgan ekan. $50 har bir odam boshiga olishar ekan. Yordam qiling, iltimos pullarimizni olib bering. Shuncha bizni vaqtimizni olib, shuncha bizdagi umid qiynagani uchun pullarimizni undirib olib bering, iltimos oyliklarimizni.